Xitoyda noliyatta sifatli dasturlar mukammallikda ochilinadigan, joylashilinadigan kun va oy va bu mukammallik ila beriladigan energiyalar bizlarga uzoq muddatli faqatgina sifatli natijalar olib keladi. Bu degani nima degani? Ha, butun bir oyni o'zi shunaqa. Demak, nimaiki shunaqangi bir ma'lumotlarni berishdi. Sivilizatsiyalar nimaiki yangi bo'lsa, hayotimizga kirgizsak, faqatgina bizga blaga bo'lishini aytishdi. Misol uchun siz nimandir anchadan beri yangi narsani boshlamayotgandingiz, lekin boshlagingiz kelyapti. O'tib meni boshlang, потому что bu sizga mukammallik ila uzoq muddatli bir yaxshi bir siz istagan bir holatlarni shakllantirishi mumkin bo'ladi. Da, misol uchun siz uylanmoqchi edingiz, uylaning, turmushga chiqmoqchi edingiz, turmushga chiqing-da. Yoki bo'lmasa qanaqadir bir anchadan beri ish boshlamoqchi edingiz, marhamat boshlang. Nimaiki yangi siz uchun, hattoki hali sinab ko'rmagan bo'lsangiz, albatta buni qilishingizni tavsiya qilishyapti, потому что siz bu orqali, bu oyni energiyalari orqali ishga tushirasiz jarayonni uzoq muddatli sizga sifatli natija olib kelish uchun. Da, misol uchun yangi anchadan beri uchrashmoqchi bo'lgansiz, lekin uchrashish imkoniyati bo'lmadi, mana shu uchrashuvni sozlashtiring, hosil qiling, da shu uchrashuvni o'zingiz uchun olib kiring hayotingizga. Hattoki yangi bir choy ichmoqchisizdi, shu choy magazinda ko'rib qoldingiz siz va yangi ekan. Bitta olib ko'rsam deb ozgina bir pulingizni qizg'angan bir holatlaringiz bo'lsa, ana shu joyda aynan mana shu oyda prem olishingiz kerak edi. Yangilikni har qanday kichik, katta hajmda bo'ladimi, kichkina holatda bo'ladimi-da, faqatgina o'zingizga olib kirishingiz kerak bo'ladi, потому что har qanday hayotingizga olib kirilgan, hattoki yangi hit, hattoki yangi ko'ylak, hattoki yangi choy, hattoki hech suv, misol uchun oddiy suv bilan hech qachon bir malina qo'shib ichmasdingiz-da. Da, oddiy suvga malina solmasdingiz-da, no sizga fikr keldi. Solasiz-da ichasiz. Mana shu sizga, mana shu energiya sizga, polizga, taningizga joylashib, sizga juda ham bir sifatli, uzoq muddatli ko'rsatkichlarni olib keladi. Demak, iyul oyi da sozlashish amaliyotini boshlaymiz. Iyul va galaktik tilda iyul so'zi bu bo'ladi. Prem yozinglar o'zingiz uchun. I yu si la ya. I yu si la ya. Yusilaya so'zini qo'lingiz bilan yozishingiz kerak bo'ladi. Meni qo'lingiz bilan yozayotganingizda siz ishga tushirasiz bu jarayonni, siz ulanasiz o'sha programmaga, o'sha matritsaga, yuqori vibratsion sanastroykalarga. Bugungi qiladigan ishlarimiz juda ham ajoyib. Yusilaya 7 marta takrorlang. Hozir va shu yerda ongli ravishda uje ko'rasiz hayot nimalar bo'layotganini holatingizda-da. To'g'ris bu galaktik Yusilaya galaktik tildagi iyul oyini ko'rinishi bo'lib nima qiladi bu? Bu so'z, bu tovush yangi imkoniyatlarni matritsadan bizlarga olib kelish imkoniyatini beradi, chaqiradi, to'g'ri tortib oladi. Bu tovush aynan shunday imkoniyatlarni, yangi imkoniyatlar, yangi energiyalarni, yangi holatlarni aynan shu tovush orqali o'zingizdek vibratsiyangizni o'zgartirasiz, tovush vibratsiyani ko'tarib beradi. O'zimizda energiya, vibratsiyalarga yarashadi. Siz o'zingiz o'zgarasiz, atrofingizdan ham shu holatni tortib olishni boshlaysiz. Poyatam ertalab turdingizmi, благодарность bilan, minnatdorchilik bilan ko'zingizni ochdingiz, obязательно bu juda ham muhim. Da, minnatdorchilik bildirasiz o'zingizga, o'zingiz bir istagan, his qilgan holatlarga va jarayonlarga va yusilaya so'zini 7 marta aytib kuningizni boshlaysiz. Ayol bo'lsangiz chap oyog'ingizdan, erkak bo'lsangiz o'ng oyog'ingizdan turib, kalavatingizdan da hayotingizni, matritsangizni yangi holatini shakllantirasiz. Ayollar chap, erkaklar o'ng oyoqlarini.